Salom do'stlar, har doim Datoku markazi o'zining yangiliklari bilan sizlarni hayron qoldirishdan hech ham charchamaydi. Datoku markazi o'ziga mana shunday kuponlarni yaratib olgan. Bu kuponlardan foydalanish juda ham oson. Siz yaxshi o'qisangiz va darslarda aktiv bo'lsangiz, o'z to'lov miqdoringizni kamaytirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qani ketdik, bu jarayonga o'zingiz guvoh bo'ling. Yaxshi o'qigan o'quvchilar har bitta darsda kupon, mana shunday kuponlarga ega bo'lishlari mumkin bo'ladi. Endi siz bu kuponni bizning kassamizga olib borib, o'zingizning oylik to'lovingizni qisqartirishingiz mumkin bo'ladi. Ketdik, kassaga olib boramiz. Ko'rib turganingizdek, mana shunday kuponlar orqali siz oylik to'lovingizni 20-30% gacha kamaytirishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun esa siz bor yo'g'i yaxshi o'qishingiz va darsda faol bo'lishingiz kerak. Bunday imkoniyatni esa sizga faqat Datoku markazi beradi.